Держите. Oling. Assalomu alaykum, Sinayjon. Alaykum assalom, keling. Bular hammasi qadimgi zamonlar. Mana ko'ringlar, qadimgi zamondagi tarelkalar. Bu где-то 35-40 yillik. Очень приятно. 35-40 yillik. Tushuna biling. Советский da, советский. Советский. Mana ko'rib olinglar. Mana ko'rsatish kerak bularni. Turkmisiz? Mana bu laganlar Nikolayniki. Mana bu Nikolay. Mana. Ha, mana bu. Ikkita katta lagan. Mana Siz mehmonmisiz? Madonna. Ha, yaxshimisiz? Bu Yaxshi yuribsiz. Bizani mehmonimiz, turk abimiz. O'zbekistonda. Ben Türkçeyi biliyorum. İsterseniz konuşabiliyorum. Abi, burası Özbekistan, değil mi? Siz ne için geldiniz buraya? Burada çalışıyoruz, tekstil işi. Ah, tekstil iş qilar ekanlar dedilar. Nerede tekstil iş yapıyorsunuz? Bu Kuşbeyli'nde, Qushbeyinda qilar. Yakasarayskiy rayon. Yakasaray'da. Да. Tekstil. Boramiz oldingizga albatta. Telefonlarini olgin, telefonlarini. Rahmat sizga. Telefon дайте ему, ей. Keyin. Telefoningizni bering. Keyin. Mana ko'ringlar, mana shu yerda hamma narsa antikvar. Antikvarlarimiz, hamma narsalarimiz bor. Mana bu bola ham. Mana bu bola ham turk ekan. Bular turk abilarimiz bizani. Biz Toshkentga mehmonga kelgan, tekstil ish qilar ekanlar. Yaxshi-da. O'rtoqlari bor ekan. Yaxshi, молодец. Tekstil iş yapıyorsunuz, değil mi abi? Evet ekan. Evet degan. Abi, ben 15 sene orada yaşadım. İstanbul'da, Bakırköy'de yaşadım abi. Necha yil yashadingiz? 15 yil yaşadım. Ishladingizmi? Ham ishladim, bola boqdik o'sha paytda. Mana ko'ringlar. Bu yerda antikvar narsalarimiz bor. Sanga kimdir telefon qildi. Antikvar narsalarimiz bor. Ko'ringlar, mana bitta eski pullarimiz ham bor ekan, mana ko'ringlar. Eski pullarimiz, esinglardami sovet paytidagi pullar? Medallarni ko'ringlar. Medallarni ko'ringlar. Akalarimiz. O't, naryoqqa o't. Mana bunga qo'yishlarimizdan.